Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun Navoiy shahriga, ya'ni Zarafshonga X70 restylingimizni sotdik. Bu mashinadan bilasizlar, o'zi talab juda ham kuchaygan. Bu mashina o'chiradi o'zi. Nalichida yo'q edi, lekin mana zakaz asosida keldi. O'zi bir bu kishi ana Anvar aka, assalomu alaykum. Anvar aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog' salomatmisiz? Yaxshi kunlaringizga buyursin akajon. Nasib qilsin. Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Muborak bo'lsin. Rahmat. Qanday mashina yo'qdimi? Ma'qul, ma'qul. Gap yo'q. Shunda ayirib oldim, o'sha boshqa mashinalarni ham ko'rdim. Ma'qul tushdi ana shuni. Qaysi mashinalarni ko'rdingiz aka? Qarochi GTR X Plus ko'rdim. X70 Plus. X70 Plus. Keyin bu yerda anovisi bor yana. BYD boragan gibrid. Ey, BYD man. Elektromobil bilan gib anovi. BYD-dan anasi, gibridni. Uni ko'rdim. Shuni siz ma'qul ko'rdingiz. Har tomondan ma'qul keldi. Gap yo'q. Haydab ko'rdim, ma'qul keldi, oldim. Navoiydan Zarafshondan keldingizmi? Gap yo'q aka. Xizmatingizni qilsin iloyim aka. Yaxshi kunlarga nasib qilsin aka. Iloyim inshaalloh bu yilga dadangizga X90 plus xarid qilish nasib qilsin aka. Charchamanglar, xizmat qilsin iloyim. Inshaalloh yaxshi kunlar ko'rishaylik. Jetur Buxoro avtosalonga tashrif buyurasiz. Sizlar ham xudo xolasa shunaqa sizlarga ham shunchaqa kunlar nasib qilsin. Kelinglar. Sizlarni kutib qolaman.